Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda yangi va bo'shli telefon narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Hozirda Andijon viloyati Shahrixon shahri Makroni tepasidagi yangi Mobile City telefonlar do'konidamiz. Ya'ni 30-chi do'kon Obijon akaning telefon do'koni. Assalomu alaykum. Aka, xormang. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Sarchamasdan. Aka, keling shu telefonlarni narxlari bilan tanishtirib o'tsangiz, albatta kuzatuvchilarga qiziq bo'ladi. Bu telefonimiz Samsung A32 64G4 operatifkasi 4, miyasi o'zining 64. Bu Samsungimiz ekrani Super AMOLED, ishlashlari juda yaxshi. Xudo xolasa narxlarni chiroyli qilib beramiz. 1 million 800 ming, 1 million 750 mingdan chiqadi bu telefonlarimiz. Ishlashlari zo'r, xudo xolasa. Keyingisi mana A13, bu ham 4G64, bu yangi chiqqan versiyalardan. Ishlashlari yaxshi, ekranlari, kastivalari juda tiniq. Yangi chiqqan markalardan. Xudo xolasa bularda ham narxlarni arzon qilib kelishtirib beramiz. Ular 1 million 750 ming atrofida chiqadi. Korobkali bo'shniklari, korobkalari 2 million 200 ming, 2 million 250 ming o'ziga qarab chiqaveradi. Xudo xolasa yaxshi telefon. A53 telefonimiz 6G128. Bu yangi chiqqan markalardan. Xo'p, bu telefonimizni rabochiy bu yangi korobkasi 365 dollar chiqadi, buni 290 dollarga qilib beramiz. Ishlashlari zo'r, urinmagan. Xudo xolasa kelaverasizlar, kelishtirib beramiz. Bu telefonimiz Xiaomi 11 Lite, ishlashlari zo'r, xudo xolasa holati yaxshi. 8G 128 GB'li kameralari o'ta tiniq. Buni xudo xolasa 240 dollardan qilib beramiz. Buni yangilari 300 dollardan Alloh alam qimmatroq bo'lish kerak. Yangilarini hali sotmadim. Xudo xolasa ishlashlari zo'r. Bu telefonimiz ham xuddi o'sha telefonda biri, 8G 128. Bularni qo'shimcha 3 GB operativkasi bor, 11G 128 bo'ladi. Ularni ham shuna 250 qilib beramiz oxiri. Ishlashlari yaxshi. Holati zo'r telefonlar. Kelaverasizlar. Ana akalar, bu telefonimiz Note 9S, 9'larda en yaxshi chiqqan bunisi. Xudo xolasa ishlashlari yaxshi, ekranlar Super AMOLED, 64 tali bu. Bu telefonlarimiz narxi 1 million 600 ming chiqadi. Ishlashlari yaxshi aka, ranglari, holatlari yaxshi, urinmagan. Xudo xolasa bexijolat kelaverasizlar. Bu Note 9 da o'zi bu otpechatkasi orqada 64 GB'li. Bu ham yaxshi telefon, 1 million 400 ming, 1 million 350 ming shunaqa chiqadi akalar bular. Ular ham yaxshi ishlaydi. Xudo xolasa kelaverasizlar, buni telefonlarimizdan ham bor. Bu ham Redmi Note 10 5G, bu ham yangi chiqdi. Endi o'rtacha sustainedaylari 1 million 700 ming bo'lyapti. Ekran AMOLED, ishlashlari yaxshi, 128 ta. Miyasi 128G6 buni ham. Ishlashlari xudo xolasa o'ta go'zal ishlaydi. Kelishtirib beramiz, kelaverasizlar. Bu telefonimiz Redmi 9 da o'zi. Bu ham 128 tali. Ishlashlari yaxshi, yangi holati, qirilgan netgan joyi yo'q. Bularimizni 1 million 200 ming atrofida chiqadi. Xudo xolasa kelaverasizlar. Bu telefonimiz 9S degani Redmi. Bu ham yaxshi telefon, 64 talik. Xudo xolasa bularni ham kelishtirib beramiz narxlarini, kelaverasizlar. Qimmat telefon emas, lekin sifatli telefon. Ishlashlari yaxshi. Joyida hamma yo'q. Bu telefonimiz ham Redmi 8. Xudo xolasa bu ham yangi holatda. Bu korobka dokumentlari bor. Bularimiz 1 milliondan zicha pastroq chiqadi, ozgina. Arzon, sifatli, ochilmagan. Ishlashlari yaxshi, yangi telefon, holatlari yaxshi. Kelaverasizlar akalar. A12 telefonimiz holati yaxshi, 64 talik. Ishlashlari zo'r, ideal, qirilgan joyi yo'q. Ular 1 million 300 atrofida chiqadi. Kelaverasizlar akalar, xudo xolasa kelishtirib beramiz. Akalar, mana A57imizni ko'rsatamiz. 32 talik, holati ideal. Bunaqa 32lar kamyob hozir. Kelaverasizlar, xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Narxiga kelsak 900 ming atrofida chiqadi.